Rejissor Javlon Shodmonov. Prodyuser Ahad Qayyum. O'tkir Hoshimovning Mening o'rgimchakkina bolam asari asosida suratga olingan. Qaytki qochyapsan, pishaycha. Hali yomon tepyapti-yu. Uay! Papalam qizil ishton. Animatsiyaning asl mualliflik huquqi ushbu guruhga tegishlidir. Voy, Samarqand darvozani yopib qo'yinglar. O'sha yerdan shamol kelyapti. Voy! Sen o kelega sakrayapsanmi? Kim? Yo'q, kim bildim. Bo'tda siz baqin ekansiz. Sen bu bonkani ko'ryapsanmi? Naturalni bonka bu. Yo! Chokatella! Kuchini so'rib oldim. Endi zakuskaga o'zingni yeyman. Bolla paqillayotibdi shekilli. Qatiga qarab qo'l ochyapti bu. Yomon topib qo'ydi lekin. Mani qo'y yuvar. Tep turganda qaytarmasdan otish kerak degan ekan. Sanda silab yu, manikini otish desa bo'ladi. Hey, mani kuchimni qaytarib ber. Kuchim bo'lsa qaytarib olgin. Tushingni bo'lsa bor, suvga. Onani totdan yo'q. Sen belkin macha o'ynashni bilmaysan. Shustri bola yana topib qo'ydi, qara. O'zi borsam kanalizatsiyani qopqog'ini kallangga shlyapa qilib qo'yaman uka. Qani bu? Hazlashmalari. Bu. Be, hazlashmagini. Murabbo, yeb ketmaysanmi, qo'l bola murabbo? Uzr. Doktorim pishirli ish man qilganda, bu narsa ikkovimiz chaqchaqlashib murabbo yerdik. Qani? Niyashidinaka. Qo'lga tushdi qizil gamash. Matritsadagi Neo mani tog'am bo'ladi. Counter Strike'dachi tanishlaring yo'qmi? Qo'qim tugab qoldi, amma mayli, men qo'lda ham jang qilish emas, qoch. Oyog'ingni quchib yig'lagim keldi. Oyog'imni teparoq yig'lasa ham bo'lmaydimi? Kasalmisan deyman, switch etib qo'yaymi? Voy, oyijon. Annam ob bergan ishton edi-yu bu. Yomon hurmat qildingiz. Men ninja cheripashkaman. Iya. Talabalik paytlarim jekchanni tutib. Voy jonim. Voy jonim. U berganman. Sen meni kimligimni bilmabsan ku. Sen birga bir qilsang, men beshga bir qilaman. Kimsan o'zi? Odatlaring o'ziga xos. Men temir odamman. Nima? May tog'a. Menga farqi yo'q, temir bo'lsang ham bitta shuni. Men o'kri asfalt. Tog'ani qo'yib. Qarindoshlar dramasini ko'rishga vaqtim yo'q. Menga birinchi bor yo'lakka emas, yo'lakka tushib tog'am o'rgatgan. Nima? Sen kim bo'lding? Meni tog'am bunaqa emas. Toppa to'g'ri topding, tartanak odam men sana ashaddiy muxlisiman. Men tartan emas, o'rgimchi emas. Romeo Julietta, yaqin ekonga. To'xta bo'l. Qo'yin. Ko'zingga qara. Bizdan ajoyib balerinalar chiqar ekan. Bahavar bor. Ko'zlarimga ishonmayman, tartanaga odam. Tartan emas, o'rgimchi. Qani biz atrofda tartanak edi. Nima senga? Nima qoldi ha senga? Voy. Ajoyib uslub o'rgataman senga. Yo'q, kerak emas. Boshim aylanib ketdi. Voy. Qo'y. Nima qildi? Yeah.